Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Hozir biz sizlar bilan juda ham bir YouTube'dagi eng mashhur kanallardan biri Ucoz Host degan kanalni vzlom qildik. Ushbu kanalda вот prosmotrlar, mana ishlagan mablag'i hali biror marta snimat qilinmagan, bu pullar turibdi hali shu turish, nasib bo'lsa biza snimat qilamiz. Mana bu hammasi чисто original. Mana оценка мне нравится, оценка не нравится, комментарий, поделиться, вот shuncha kishi ulashgan bu narsani. Video playlisti, подписчики. Eng qizig'i mana 147 375 578 dollar ishlagan. Endi buni man qanday aytiladi bilmadim-u. Ishqilib shuncha million tomosha qilingan bular. Bu YouTube'dagi eng mashhur kanallardan biri. Bunga mana подписчик 4 317 183 ta подписчик bor. Ushbu kanalga obuna bo'lgan. Hurmatli muxlislar, bu kanaldagi hamma videolarni o'chirib chiqdik. Endi faqat o'zbekcha narsalar yuklaymiz, xudo xolasa. Agar vzlom qilish haqida qanaqa taklif fikrlaringiz bo'lsa, kanalimizga podpiska bo'limiga bosing va podpiska qiling. Sekin-sekin men sizlarga o'rgataman qanaqa qilib vzlom qilishni. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kanalimizga a'zo bo'ling.